Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Mebelchi kanalimizni doimiy kuzatuvchilari, qadrdonlar. Yana bugun spaniel garniturlar olamiga yetib kelganmiz. Bu safargi ishlab chiqaruvchi usta Azamatjon. Aka, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Do'stlar, Azamatjon bizni kanalga mehmon hisoblanadi. Sababi bu ustaning ishlarini men oldin ham kuzatib borardim. Juda sifatli, juda chiroyli ishlaydi. Bugun xudo xolasa bizni kanalda obunachilari ham ushbu ustani ishlaridan bahra olish maqsadida xudo xolasa video обзор qilib beramiz. Bu ustani ishlari juda ko'p, atrofda hammasi haqida ma'lumotlarni beramiz. Xudo xohlasa. Usta, xudo xolasa bizni kanalga mehmonsiz. Albatta. Mehmon bo'lib kirganda ham xudo xolasa narxlarni ancha arzon qilib beraman deyapsiz. Albatta, iloji boricha xalqdan, eldan arzon qilib sizni kanalingizga bitta qo'yamiz. Ma'qul kelsa, sifati to'g'ri kelsa, olib borib, joylab, установка qilib beramiz. И keyin haligi Xudo xolasa narxlar arzon bo'ladi и asosiysi ishlarni sifati bomba narxda bo'ladi. 100% Gap yevro yo'q. bo'ladi. Do'stlar, videoda kuzatib turinglar, xudo xolasa ko'ryapsizlar. Spanillar bu joyda juda ko'p. Hammasi haqida usta bilan birgalikda ma'lumot beramiz. Bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar tayyor bo'lsanglar, biz boshladik. Qadrdonlar, xudo xolasa aytib o'tdim, usta bizni kanalga mehmon. Shu kelinglar, shu mehmonni ham bitta qo'llab quvvatlab yuboraylik. Bittadan laykni bosib, ushbu ustaning ishlariga и arzon narxda sifatli spanil garnitur olmoqchi bo'lgan yaqinlarga ushbu videoni tarqatib qo'yinglar. Telegram kanallar, gruppalarga, qarindosh urug'lari gruppalariga tashlab qo'yinglar. Xudo xolasa ushbu ustaning ham ishlarini doimiy ravishda mana shu kanalga qo'yib boramiz. Eng asosiysi ishonchli, hech kimni aldamaydi, boshqa qilmaydi, chiroyli ishlarni aytilgan vaqtda, aytilgan joyga yetkazib beradi. Rolikni boshladik. Usta Azamatjon, Aka, tuzukmisiz? Charchamayapsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Azamatjon bugun bir internet portlatadigan narxda qilib bera olasizmi? Bomba qilamiz, aka. Internetda yorish kerak bo'lsa yoramiz, aka. Xalq maza qilib yuboradimi? Albatta, siz obunachilaringiz xursand bo'ladigan darajada Mana shu narx tushirib набор ingizni 5,5 milliondan qo'yib bera olasizmi biz obunachilarga? 5,5 million emas, 5 million 200 ming so'm qilib bersam xursand bo'lishadimi obunachilaringiz? 5 million 200. 5 million 200 ming so'mdan qilib beraman. Yo'qmi? Цвет ni xohlasa bunisidan tanlaydi, xohlasa bunisidan tanlaydi. Uka, lekin omma bizni kanalda obunachilariga gapirilgan gap otilgan o'q bilan bir xil lekin. Nechta desa tayyorlab beramiz, aka. 5 million 200 ming so'mdan nechta desa tayyorlab beramiz. 20 toganga ham, 30 toganga ham. Давай. Mana shu yerga 5 ta olamiz. Gap so'z yo'q. Chiqsin Gap yo'q. aloqaga, gap so'z yo'q. Xo'p, Shunday nima обзор ni qilamiz? boshladik. Bu. Xo'p, shkafi 6 qanotli buniki ham. Uzunasiga 230, bo'yi 205. Usta, gapingizni bo'ldim, lekin hazillashmayapsiz. Aytyapman-ku, aka. Siz sifatini ko'ring. Sifati Расход ini dahshat ko'ring. lekin. Sifati gap yo'q, lekin ish ham kattada. Hozir ishonmayapman, men hayron qolyapman. Lekin gap yo'q, молодец. Dahshat. Ishim Katta shkaf. qo'yib bera olaman. Ichidagi nimalarini qo'yib bera olaman. Aytgan nimasiga chiqaradi. G'aladonlari, tortmalari. Katta katta tortmalari bor ekan. Gap yo'q. Trimosi 130, bo'yiga 180. 130 ga 180. Xo'p, matrasimiz 160 ga 220. Ha, tumbadan tumbaga doir 265 joyga tushaveradi. Buni ham светильник lari yonadi ekan. Светильник lari yonadi. Ha, hozir Faqat ulanmabdi. ulanmagan. Bir xil fasonda, aka. Ikki xil ish. Bu ham xuddi shunaqa. Bu ham shu bilan bir xil. Ha, shu bilan bir xil. Endi yana xuddi shu modelni, masalan, oq rangini qilib bera olamiz. Qilib bera Oqini, olasiz. ha. Xohlasa haligi qora rangini Qora rangini. berilaveradi. Ranglar Uyga o'zgaraveradi. rostda. Ha? Xo'p, Lekin tayyorlari, ходовой lari shular ketyapti, aka. Hozirgi kunda eng zo'r Hozirgi ketayotgani kunga shu. zo'r ketayotganlari shular. 5 million 200 ming so'mdan xudo xolasa mana shu набор larda mana ustani va'dasini oldik, do'stlar. Uni ham somdonlarigacha bor ekan. Gap yo'q lekin. Zo'r chiqqan. Lekin puliga ikki martalab arziydi. Bundan Aloqaga arzoni- chiqsin, aka. 5,5 million demaymiz. 5 million 200 ming so'mdan beramiz, aka. Gap yo'q, yangi Установка larini kelishamiz. Shahar ichi bo'lsa бесплатный olib borib o'rnatib beramiz. Boshqa viloyatlarga kelishinglar. Kelishlar. Gap yo'q. Xudo xolasa ustani telefon raqamlari ekranda turibdi, do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, Aka, shkaflarimiz ikki qanotli, kupeli variantda bo'lgan. Bu tomonlari ayollar uchun uzun kiyimga, do'ppiga, bo'lak narsalarga, ro'molga. Oh, bu tomonlari ham o'ta необычный qilib Milliyani ishlangan. мужской tarafda. Gap yo'q. Seyflarigacha bor ekan. Gap yo'q. Ancha muncha narsalarni qo'yib foydalansa bo'ladi. Bu katta katta qilib ishlanadi, ikki qanotli qilib, xudo xohlasa. Kupeli varianti. Kupeli varianti. Aha. Shunda razmer nechiga nechi bo'lyapti, usta? Xo'p, uzunligi 210, bo'yiga 215. 210 ga 215. Aha. Terimosiga kelsak, uzunasiga 145, bo'yi 80. Ramkaga doir 185. Bu tortmalarni har bitta detali material bilan qoplangan. Buni yirtali dog' bo'lsa, boshqa bo'lsa yirtib yuboradi. Oppoq deb kelib chiqaveradi. Davuvchi mexanizm. Mana shu joyi juda ko'pchilikka ma'qul keladigan yeri, polkalar qo'yilgan. Ikkitadan. Ikkitadan polka qo'yilgan. Gap yo'q. Xo'p. Tumbasi bor. Spanligimizga keladigan bo'lsak, Xo'p, spanligimizni bosh tomoniga keladigan bo'lsak, 275 joyga tushaveradi. Tumbalari ajraydi aka. Tumbalar alohida bo'ladi. Ha, alohida bo'ladi. Svetilniklar 3 xil yonadi. Oq, limon, sariq bo'lib. Gap yo'q. Xo'p, matrasiga kelsak, ortopedический yaxshi matrasdan bo'ladi aka. 220 ga 170 razmeri. Xo'p, taylarida Yarim sondalari bor. 70 sondig'i bor. Usti pol emas, laminat ishlangan. Ha, disp emas, laminat qo'yilgan. Laminat qo'yilgan. Keyin chekalari har bitta detali заводской yevro kromka bo'lgan. PVH kromka bosilgan. Ha, PVH kromka bosilgan. Usta, tushunarli bo'ldi. Mana shu turishi minimum necha metr, maksimum necha metr xonaga qo'ysa bo'ladi? 3 ga 4,5 joylarga tushaveradi. 3 ga 4,5 joyga. 3 ga 4,5 joylarga tushaveradi. Narxini necha pul qilib beramiz endi? Xo'p, shahar ichi bo'yicha 6 million 300 ming so'mdan olib borib qo'yib beramiz. Vodiyga bo'lsa narxlarini kelishamiz. 70 kilometrga doir. Xo'p, 300 ming so'm qo'shilib qolishi mumkin. 200 ming so'm qo'shilib qolishi mumkin. Ha, shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Dastlabkasini kelishib olamiz. Endi agar uzoqroq voha tomonlarga bo'lsa, chiroyli qilib упаковка Упаковка qilib chiqarib beramiz, ha. Tushunarli. Xo'p, do'stlar, ustani boshqa ishlari ham bor, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Keyingi modelga o'tdik. Xo'p, navbatdagi yotoqxonamizni ko'rsatamiz. 3 qanotli, 6 ta eshikli aka. Bo'ylari 210, uzunasiga 240. Bu tomon мужской tomon. Osha moshalari 5 tadan aka. 5 tadan, 4 tadan emas, 5 tadan 5 tadan, qo'yilgan. ha. Ono nima, ruchkalari ham temir ruchka aka. Original zo'r ruchkalardan qo'yilibdi, gap yo'q lekin. Polkalarigacha bor, plus O'rta seyfi ham polka. bor bonusiga, do'stlar. Tavsiya qilamiz. Xo'p, ayollarga uzun. Uzun kiyimga, ro'molga, bu stolchiga. Trimosi, bunimizni razmeri 1.35 ga 1.85. Davuvchi mexanizmli. Zo'r. Hozir usta buni ham полный svetinlari hammasi yonadi. Hamma yo'q yonadi, keyin soatli bo'ladi aka bu. Soatli, ha bu. Aha. Stollari ham ochiladi. Ha, stollarigacha ochiladi. Ha, stollarigacha ochiladi. Gap yo'q. Xo'p, spaniga kelsak, bu ham 275 joyga tushadi, boyagidek. Tumbalar ajraydi aka. Tumbalar ajraydi. Svetilniklari 3 xil yonadi, soatligi bor. Xohlasanglar 100 minglik ham qo'yib bera olaman. Xo'p, bosh tomonlari machalka, mo'shiy material. Mo'shiy material, ha. Tushunarli. Machalka bo'lgan po'kmas, sinib qolmaydi, boshqa bo'lmaydi. Matrasi ham yaxshisidan 220 ga 170. Ha, bu kapot mexanizmi. Kapot mexanizmli, so'raganlar uchun. Ha. Zaril deganlarga qilib berilaveradi. Qilib berilaveradi. Zaril emas desa narxidan ayirib yuboriladi. Narxidan ayirib olaveramiz. Tushunarli, gap yo'q. Usta, mana shu modellaringiz, aytaylik, xalqqa ma'qul kelyapti-da, rangini o'zgartirish kerak deb qolsa. Xo'p, aytgan rangidan qilib beramiz. Narx, ranglar o'zgarsa narx o'zgarmaydimi? Yo'q, o'zgarmaydi. Bir xil rangda chiqaradi. Fasoniga qarab o'zgarib qolishi mumkin. Kimgadir mexanizm yoqadi, kimgadir mexanizmsiz deydi. Xo'p, shularga qarab narxi nechi o'zgaradi. pul endi usta buni? 7 million 100 ming so'mdan shahar ichiga o'rnatib beramiz. 7 million 100 mana shu komplektimiz. Agar kapot 7 million 300 ming so'mga aka gapingizni bo'ldim. Vodiyga ustanovka qilib beramiz. 7 million 300 ga. 7 million 300 ming so'm. Kapot mexanizm shart emas desachi? Mexanizm shart emas desa, ashi ayiraveramiz. Nechi pul taxmin nechi pul chiqib ketadi? 450 ming so'm. 450 ming chiqib ketadi. 400 ming deylik. 400 ming. Hozir 71 ga Andijonga bo'lsa 400 ming chiqarib yuborsangiz 67 ga kapot mexanizmsiz qilib beraverasiz. Qilib beraveradi. Gap yo'q. Usta, yana ishlarimiz bormi? Bor. Keyingi modelimizga ham mana yetib keldik. Xo'p, rangi jinday bu o'zgaradi, ha. Aha. Lekin chiroyli rang ekan usta. Ha, kashmir ходовой ketayotgan rangda. Tumbalari ajraydi. 275 joyga tushadi. Kalla tarafi mo'shiy, machalka ishlangan. Matraslari ham yaxshi matraslardan qo'yilgan. Ikki taraflama sondi. Ikki taraflama matras. Oldi orqa ishlaydi. Shkaflar uchga bo'linadi. Oltita eshikli. Bu tomon ayollarga. Osha-moshalari doimgidek beshtadan. Hozir usta, Polka. Shkaf uchga bo'linadi deyapsiz. Uchga bo'linadi. Aytaylik, mana shu holatda sig'masa, boshqacha holatda, misol, qo'yib olsa bo'laveradigan holat bor. Mana o'rtani olib turib, ikkovini yopishtirib, joylariga qarab qo'yib qo'yishib olaveradi. Ha, misol, o'rtani boshqa tomonga Bo'lak joyga qo'yib qo'yib qo'ysa ham bo'laveradi. Ha. Tushunarli. Bu tomonlari mana мужской taraf. Gap yo'q. Stolchiklari bor. Stolchiklarigacha bor. Trimo tumbalarini ham ancha chuqur ishlanibdi. Polkalarigacha bor. Gap yo'q lekin. Zo'r chiqqan ishimiz ham. Endi hozirgi kunda eng zo'r ketayotgan mana shu kashmir rang, hozir moda bo'layotgan rang. Shunaqa. Endi usta, kimdir mana shu qora narsasini kimdir tilla rang qilib bering deyishi mumkin. Qilib bering deydi. Yoki Ruchkasini umuman qilib bering deyishi umuman mumkin. qo'ymang deyishi mumkin. Imkoni bor. Imkoni bor, aka. O'zimiz ustamiz u. Ha, endi Foydaga masalan, sex bo'lgandan keyin tanlash imkoniyati bor. Shunaqa. Xo'p, bu набор imiz nechi pul endi? 5 million 800 ming so'm. 5 million 800. 5 million 800 Mana shu ming so'm. yerga 5 ta olamiz. Dastlabki установка si shahar ichida bor. Gap yo'q. 5 million 800 ming so'mga 2 martalab arziydigan komplektimiz. Do'stlar, tavsiya qilamiz, Ko'rib olinglar. Xo'p, yana ishlarimiz bor. Bor. Keyingi modelga o'tdik, do'stlar. Eng zo'r chiqqan varianti ham shu ekan. U trimolarni aynalarigacha aylanib, Trimolari. sekretargacha bor ekan. Aylanadigan. O, dahshatli ekan. Ha, buni hozir usta aynak tomonni qo'yib olsa, buni ancha muncha odam bilmaydi ekanda. Albatta. Sekreti borligi. Ha. Bilmaydi. Ha, Juda tushunarli. tortmali. Materiallar Tortmali ham. qoplangan. Go'zal. Gap yo'q lekin. Yevro кромка. Свет lari bor bunda. Ha, endi Faqat hozir ulanmabdi. ulanmagan. Lekin yonadi. Bunda ham trimot tumbalarida ham bor, aka. Aha. Go'zal. Shkaflari buni ham 3 ga bo'linadi. 240 ga 210. Bu tomon мужской tomon. Kostyumga, shimga o'rtasi polka, tepasi seyf. Seyflarigacha bor. Endi hozirgi kunda seyf baribir ko'pchilikka kerak bo'lyapti. Albatta, ha, kerak bo'lyapti, aka. Kerak bo'lyapti mana. Ayollar tomon, do'stlar. Ruchkalari. Sifatini bir qator ko'rsatib qo'ying, ichlariga yaqinroq magnitlari bor. Hozir usta, buni kiyimda shunday вешалка ni ilganda eshik bemalol yopiladi. Ha, eshik bemalol yopiladi. Uzunasi 50, yarim metrga bemalol yopilyapti, aka. Tepolmaydi paltosi, boshqasi. Спальник ga kelsak, Спальник. aka. Buni ham tumbalari tortmali bo'lyapti, aka. Aynalar olinar ekanda, usta. Aynalar olinadi. Ha, agar Holat. kerak emas desa, olib qo'ysa bo'laveradi. Zo'r lekin. Aynalari ham qalin, каленый oyna qo'yilgan. Каленый ayna qo'yilgan. Socha materiallidan tortilgan bosh tomoniga po'kmas, мочалка, мощный. Ha, hozirgi kunda juda ko'pchilikka ma'qul kelayotgan haqiqiy original materialdan qoplangan Dubay. ekan, bosh tomonlariga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xo'p, спальник imizda yarim sondig'i bor. Yarim sondig'i bor. Размер lar ashashi 220 ga 170. Ikki tomonlama matrasi bor. Ikki tomonlama matras. Xo'p, usta, ish zo'r, sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Asosiy trimovlari ham zo'r chiqqan ekan, menga ma'qul keldi. Endi buni narxi nechi pul qilib beramiz endi? Vodiyga dastlabki установка lari bilan 7 million 800 ming so'mni ichida qo'yib 7 million 800. o'rnatib beramiz. Gap yo'q, men sizni hozir Borib o'rnatib qimmatroq aytamikin deyordum. Ancha arzon narx aytdingiz. 78 ga vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beraverasiz. Albatta, Xudo xohlasa Endi boshqa olib borib viloyatlarga o'rnatib ham Xudo xohlasa beramiz. kelishiladi. Kelishiladi.